Takay biz o'zi narxi o'xshamagan. I taka ya yo serka? Taka. Serka ya chand pul ekan? 1700. Bozor chand ka? Bozor. Telefon nima gunoh qildi? Bozor yaqin. Yaqinim kada bozor. Ya serka siya. Yo taka yo moda. Moda buza chand ayno? 850 so'm ayno. Bozor chandi ka? Bozor 700 narx kadagi ayno. Seta moda buz. Bir takay kalon chand pul aka? 1900 so'm takay kalon. Serka yo taka? Taka. Bozor chand ka? Bozor yaqin. Bozor so yaqinima narx kadagi ayno. Ina buzi ocha bacha. Ina buzqolish. Ha? Bach kadam shaba. Adil na ba. Ish taka buda baxshish aka. Taka taka chand pul? Duvni. Bozor chand ka? Afg'oniya ya? Taka afg'oni 2.5 hazor, bozor 1800. 2000 bozor kadaga. I buzqoli chand pul? 350 so'm. I moda ya? Nara isha. Taka serka? Taka chand pul? 700 somon ina. Bozor chand ka? Hech nakada. Ina gusfandi ocha bacha i qushqora ya? Moda buda ina. Sa. Ina barachash 2300 testa muomila dora bozor to 2000 narx kada ina. Mana yosh qo'chqorlar 1 yashar bo'lganmi ular yo'qmi? Bilmayman nega buni. Yosh qo'chqorlar mana примерно qancha go'sht qiladi aka? Bol 1400 ha? Bu 1400, bu 1300. Bunisi 1.5 mana. 3 ta qo'chqor yana savdosi bor. Bozor nechidan qilyapti aka? Bozor har xil qilyapti. Nechigacha qildi mana shuni? Kattasini. 14 qilyapti. 14 qilyapti. Buni-chi? 11.5. Buni 11.5 narx qilyapti. Bunisinchi? 11.5 bermamizmi? Buni nechi qildi aka? Buni narxi qilmabdi hozir. 3 ta qo'chqorcha. Bu qancha aka? Bu 18.5. 18.5. Necha kilo go'sht qiladi bu? Bilmadim. Примерно. Mana shunday ko'ring. 18.5 mana 1800 savdosi bor. Bozor necha qildi aka? 17.5 qilgan. Bozor 1750 gacha narx qilgan. Bu sovliq ha? Sovliq qancha? 1400. 1400 sovliq. Qo'chqor qo'zi 1000 so'm. Qo'chqor qo'zi 1000 so'm. Bozor nechidan qilyapti aka? Bozor 7.5 qildi. 750 qo'chqorchani qildi. Bunisini-chi? Buni 11 qildi bermadi. 1100 qilgan mana sovliqni. To'qla. Qo'chqor sovliqmi? Qo'chqor nima bu? Qo'zi. Bir to'g'onmi? Syomka qil, syomka qil. Ko'ngil cho'kmasin. Yosh qo'chqorlar 1600 dan ha? Ikkovi 1600 danmi? 1600, 1700 deyapti. 1600, 1700. Bozor nechidan qilyapti aka? 1300 dan qilyapti. Примерно qancha go'sht qiladi shular? Go'shtni qancha qiladi примерно? 22, 25 gacha примерно go'shti bor mana. Bunisi qancha maydasi? 1000 so'm. Bunisi 1000 so'm ha? Bozor necha qildi buni? 800 bozor qildi. Narxda aka? Sizdanmi? Na qo'chqorcha yosh 1300 ayna 4 ta 1300. Bu muomila dora. И калоношо чанди кад бозор? То чанд қара? То 1-200, 1-100 нарх. Примерно чанд гӯшт дорам ин ака? Nima? Qiladi где-то. Mana yosh qo'chqorlar 1600 dan, 1600 dan ikkalasi mana. Bunisi 1400. 1.5 danmi? 1.5 dan yosh qo'chqorlar. Savdosi bor yana. Примерно 22-25 gacha go'sht qilishi mumkin. bilasiz? Nimani u tanimayapsiz? Nimani? Kimni? Hamakini o'g'li-ku. Bunisi Donakani urib oladi. Bunisi 1400 ha? Bozor qanchadan qilyapti aka? Bozor qanchadan qilyapti? Bozor endi har xil qilyapti. Nechigacha? 1250 ham qildi. 1300, 1250 dan so'rayapti mana qo'chqorlar. Kameraga chiqarib berishdan qilasan. Mana yosh qo'chqorlar 1700 dan mana savdosi bor. Bozor 1400, 1500 dan narx qilyapti. Mana yosh qo'chqorlar 2000 ha bunisi? Bunisi qancha? 1,5. Mana kattasi 2000, bunisi 1,5. Bozor ikkalasini 2800 so'rayapti. Qayerda moli bu? Sanoatda moli, Kalxozavodning o'zini moli. Mana Karimov Sherali degan akamizning qo'chqorlari mana. Mana dum. Ina qo'chqori Farbeyna. 1500 ardisha. 1500. Bu muomila dora. Ish 1600. 1600 bu muomila dora. Bozor chandi kad? Bozor nakada. Nakada nav durovardi. Nav duromda oy bozor narx nakada. Chanqa go'sht mekina примерно ina. 30 kilo mekina? Qadomi? Ne, har dush ish. Ziyod. 30 kilo ziyodtar go'sht dora примерно ina. Ne kalonish mumkin to 35 go'sht kina. Ina qo'chqori miyondaroz 2000 guftesa muomila dora. Bozor 1600, 1700 narx kirsa. Примерно chanqa go'sht mekina akam? 28 30 mekina? 30 35 kilo. 30 35 go'sht dora ina примерно. Ina qo'chqorcha yosh ish 1500 ish 1300 ish 1600 bozor chandi kad? Hamira chand kad bozor? Bozor 1300. 1300 kaloni shakadagi. Isha chi? 1250 isha narxidagi. Isha chi? 1100 so'm isha narxidagi. Qo'chqorcha yosh. Chanqa go'sht mekina примерно? Molik joy? Molik Kolxozobod. Yo chandi akana seta yaxil bilan. 950 ya. Moda arsish. 950. Bozor chandi kad? 850 kada. Ino chi? 1050 ya. Bozor chand kad? 1900 kadaga. Voy qushqora ya. Chandi voy? Bu 1300. Na qushqora 1300 ya. Duttash qushqori xarobtar 1300 bo muomila dora. Bozor chandi kad inora aka? 1300 kada bozor. 1300 dan bozor narx qilyapti mana shu ariqroq qo'chqorchalar. Bu qancha aka? 13. 1300 qo'chqormi? 1300 savdosi bor. Bozor necha qildi aka? 11. Bozor 1100 kam. Примерно qancha go'sht qiladi aka? 21 22. Примерно 21 22 kilo go'shti bor. Chand pul aka ino? Ish 1300 dan ish 1200. Qo'chqora? Qo'chqor. Bozor chandi kad aka? Bozor esa 150 esa 11. 150 esa 1100 kadaga. E chi? Moda na? Na moda aka. Moda buza chand pulay? 600. 600. Bozor chand ka? 450 so'm narx kadaga bozor. Na qo'chqori kalon farbe 2.5 guftesta muomila dora. Bozor to 2050 so'm narx kada. Na примерно 40-45 to 45 kilora go'sht dora. Na qo'chqorchoy средний farbe 2000 guftesta muomila dora. Bozor 1800 narx kada. Примерно аз 30 кило то 35 килоро гӯшт дора ина. На қучқорои нормальный. Oy, bilmasam men narxlarni. Qanchadan oldingiz bular aka? Xo'p, bolalar 3000 dan. 3000 dan oldingiz ha, to'rtovini ham. Buni 23, bu 3,5 ming. Mana 3,5 ming katta qo'chqor mana. 3,5 ming oldi, bu 23 olindi. Bunisichi? Bular 3000 dan eko. Bu 3000 dan olingan. Qancha go'shti bor примерно aka? Go'sht 60 kilo hisoblab olganmiz. Mana 60 kilogacha go'sht qilishi mumkin mana примерно. Bularni qancha oldingiz aka? Bular 18 dan. 1800 dan olingan qo'chqorlar mana. Примерно 30 kilodan 35 kilogacha go'shti bor mana. Buni ham oldingizmi? Buni mana Ahtam akam olgan. Qancha bo'ldi aka? 1900 so'm. 1900 ga olindi mana. Qo'chqor, beli uzun qo'chqor. Qo'ya, qo'ya. Ne chegi? Yo, chegi uni ichida yo'q. Qo'ygun. Ина qo'chqori yosh 1600 savdo шуда. Барам savdo шудагиш 1600 savdo шуда. Qancha qilib go'sht mumkin aka примерно? Медонам aka, ura Xudo медонам. Примерно 3 kilo go'sht dora ina. 1600 dan olingan mana hozir. Bularni Yo, narxi намедонам, просто барои тамошо. Ина барача.